O'zbekiston Respublikasi turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi tasarrufidagi Toshkent turizm va mehmonxona menejmenti texnikumi sizlarni quyidagi yo'nalishlarda o'qishga taklif qiladi. Turizm tarmoqlar bo'yicha mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, umumiy ovqatlanish korxonalari mutaxassisi, umumiy ovqatlanish xizmatlarini tashkil etish, buxgalteriya hisobi va audit, marketing. Ta'lim maskanida o'qish davomiyligi 2 yil. Texnikum mutaxassislari ta'lim dargohini tamomlab, ishsiz qolmasligingizga kafolat beradi. Yana bir imkoniyat. Texnikumni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilar o'z sohasiga mos bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kirish imtihonlarisiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida 2-chi kursdan o'qishni davom ettirish huquqiga ega bo'ladilar. Eng muhimi, 2020-2021 o'quv yilida qabul qilingan talabalar istisno tariqasida davlat granti asosida o'qitiladi. Manzilimiz Toshkent shahri, Yashnobod tumani, Taraqqiyot ko'chasi, 2-muyilish, 1-uy. Telefon raqami 71 kodi bilan 289-40-30. 90 kodi bilan 354-88-66. Elektron pochta manzili yashnobod.edu. Elektron belgisi uzbekturizm.uz.